Effektda. O'lsin, effekt bo'lmay o'lsin. Assalomu alaykum dadasi, yaxshi keldingizmi? Yor yor aytmang yor yor. Bugun somsa qildim. Oyjon maqtab yedilar. Keyin tandirda non yopdim, zo'r chiqdi. Eshityapsizmi o'zi? Ha, eshityapman. Nima dedim? Bozorga bordingmi? Yor yor aytmang yor yor. Bobur aka qarang, yangi ko'ylak oldim, yarashibdimi? Chidasa bo'ladi. Yor yor aytmang yor yor. Shunaqa. Uyda bor yo'qligimni bilmaydilar. Umuman e'tibor bermayaptilar. Opajon, hozirgi paytda hamma xonadonlarda shunaqa muammolar ko'payib ketgan. Qarang, siz uydagi hamma lampochkalaringizni almashtiring. Foydasi bo'larmikan? Bittada effektini sezasiz. Nozik nihol bo'yingdan, janona qiz, janona. Ya tavbangdan ketay. Yo yo yo, bunaqa bo'lmaydi. Voy, yana qaytdi jonim. Iltimos xotinjon. Bundan keyin umuman svetni o'chirmasdan yashaylik. Doim mana shunday ravshan yashaylik jonim.